Dünyadaki en sap xuruşlarını yig'ish uchun Shirin bulaq adretimiz safarga atlandı. Aqartqoch va ximiyalik moddalardan xoli sap tabiiy un. Sifatlik mahsulot. O'tdi. Ilg'or texnika va pokiz muhitda ishlangan sifatlik may. Sifatlik mahsulot. O'tdi. Palma miyi tabiiy palma daraxidan ayirib olingan, Malayziyadan bevosita import qilingan. Sifatlik mahsulot. O'tdi. Yangi Zelandiyadan import qilingan a'lo sifatlik sut parashuki. O'tdi. Xatarlik buyum bayqaldi. Ximiyalik xurush? Yo'q. Hammashalar mushundaq tanlandi. Endi sizlarga Shirin bulaq tatliqlarini tayyorlashga atlandik. Talla bozorida dasturxonlar uchun shayli. Shirin bulaqni bizamra. Sağlamlık yaxşı ozuqqa muhtaç. Ro'yab ozuqliq mahsulotlari sağlamlığınızdan ro'yabga chiqish uchun esil bir hamkordir. Ayni yillari qomatlik, kuch-quvvat teshib turgan jasoratlik botirim edingiz. Yillar sizni tavladi. Jafo va qiyinchilikni yengib pishqan er bo'ldingiz. Lekin so'ngak va bel og'riqi sizni halsiratdi. So'ngak bo'g'im sağlamlık uchun ro'yabni tanladim. Ro'yab bizning sağlamlık yetakchimiz. Assalomu alaykum qadrdon ota-onalar. Assalomu alaykum umaq kichik do'stlar. Ko'rayotganlar Xinjiang televiziya stansiyasi Xinjiang Huyu Media tarixchilik shirkati shundaqla Xinjiang Eqil kino televiziya e'lonchilik shirkati birlashib ishlagan o'zining bambu, xristi qatorliq esil tatliqlari bilan xalqimizni qizg'in yoqtirishiga erishib kelayotgan Urumchi Shirin bulaq yemak savdo tajorligidagi Shirin bulaq aql bahsi programmasi. Mariyasatchi Zumrat Abduqodir. Men Ablajon Ayub. Yenimizga bu yoq bo'lsa programmamizning qutqunchiqi iyiqchaq. Umaq iyiqchaq. Qadrli ko'rmanlar, Shirin bulaq aql bahsi programmasi jamiyatimizga 4 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan barliq kichik do'stlar ota-onalar bilan birlikda qatnashadigan program bo'lib, bolalarning sog'lom o'sib yetilishi asos qilingan, ko'ngil ichish, oila hamkorligi, zehn sinash, musobaqa qatorliqlar o'zaro birlashgan bolalar programmasi. To'g'ri, programmamiz bolalar uchun shundaqla ota-onalar uchun keng sahna hozirlab berdi. Shunday sizlarni har vaqt qizg'in qarshi olamiz. Xo'sh, Ablajon, undaqda programmamizning tunji sahifasini boshlab ketamdik. Bo'ldi, programmamizning dastlabki sahifasi. Biz keldik. Xo'sh, undaqda oldi bilan sahifamizga chiqadigan bo'lsa, bizniki Serxran oilasi. Qani, marhamat. Marhamat. Ha, qarshi olamiz. Keldinglar. Chiroyli bir qiz-ku bu. Uma qarshi olamiz chiroyli qiz. Oldi bilan ko'pchilikka bir salomingizni yo'llaytamsiz, o'zingizni tunishtirib. Bo'ldi. Assalomu alaykum ota-onalar. Yaxshimisizlar? Mening ismim Muslima. Undaqda bu oila a'zolaringizni bizga tunishtirib qo'ying. Bu degan opam mening To'singul opam. Bu degan dadam mening Mo'minjon dadam. Ha, Tursungul opingiz, Mo'minjon dadingiz. Undaqda Muslima, bugun qanday san'at umri olib keldingiz? Usul olib keldingizmi? Undaqda usulingizni nimalar birlikda o'zirlamdik? Kulib turib xo'shal holatda bizga o'ynab berang bo'lamdi? Ma'qul. Ha, qani, marhamat.
Rahmat. Musulmon usloyinsiz faqat kulmaydigansiz-ku, nemishqa? Balkim xijilib qolgan bo'lishingiz mumkin. Nemish kulib o'ynab bermaysiz usulni? Hozir birini kulib bering, biz ko'rib boqaylik. Bekrak kulib bering, ha? Ha, qarang, ko'zingiz shunday chiroyli bo'lib ketdi ekansiz. Usul o'ynab bersangiz kulib turib chiroyli o'ynab bering bo'lamdi, kepilikdek bo'lib ketasiz, ha? Kulib bersangiz shunday umoq bo'lib ketgan ekansiz. Bizningki keyingi bosqichlarda jiq sovg'at ilishga ishonchingiz bormi? Ha. Musulmon, sizlar nerdan keldinglar? Urumchidan. Urumchidan keldinglarmi? Undaqda bizningki keyingi bosqichlarda texnik jiq sovg'at ilishga tirishing bo'lamdi. Qani, rahmat. Qadrli ko'rmanlar, endi sektimizga chiqadigan bo'lsa, qizil rang aylisi. Qani, marhamat. Marhamat. Hoş geldinglar. Qarshi olamiz. Keldinglar. Qani, o'tirib kelgan yigit. Ismingiz nima? Nurkamiljon. Nurkamiljon? Ha. Ha, Nurkamiljon, necha yoshga kirdingiz? 6. 6. Undaqda bizga oila a'zolaringizni tunishtirib qo'yamsiz? Maqa. Ha, bu yoq kim bo'ldi? Bu yoq mening onam Xonqiz Kamil. Bu yoqchi? Bu onamning do'sti. Mala opam bo'ldi. Ha, do'sti Mayra opash bo'ldi. Undaqda opash do'sti bilan birgapsiz. Nurkamiljon, bugun programmamizga qayerdan keldinglar? Qashqardan. Qashqardan keldinglar, shunday jiroq kelgan qarshi olamiz. Yo'lda kelchi javob topdinglarmi? Yo'q. Ha, shuni azada gapsizlarda. Undaqda bizga bugun programmamizga Qashqardan qanday san'at umri yeb keldingiz? Onam joyliq degan naqshini onamga umoq opamda, pasha opamda otab o'qiyman. Ha, uyda qolgan jiq, bir turkum opashlar bakanda shular atab o'qiydi ekansizda. Opadar yigit. Ha, naqshingizni hammalar birlikda o'zimlaylik. Qani, marhamat. Bilmay debdimin canan çelik o'xshaydi balam chilaylik. Bilmay debdimin canan çelik o'xshaydi balam chilaylik. Aylil qanchaqda bildim kishkib kendem kim anam chilaylik. Aylil qanchaqda bildim kishkib kendem kim anam chilaylik. Anam mihlil ben anam vicdanim anam yig'laysan yig'lab kulganda kulgan meni bir umr jiningdek bilgan bolduva ayvanib qadudungan yanamidim anam chilaylik. Suyimiz qatla yuyup aşitişili yolumda da böyle kütüşili selalikimni keçüşen yanamidim anam chilaylik. Söymezke meni anamdek işkim, köymezke manga anamdek işkim, düşemez şükümni anamdek işkim, yanamidim anam chilaylik. Anam, bayligim anam, vicdanim anam, bayligim anam, çoyliğim anam. Yerga to'g'ri Nurkamiljon naqsh aytib bo'g'icha. Hemen chiroyli naqshni tanlab kelibsiz. Hammamiz bu naqshni bek yaxshi ko'ramiz. Siz butun hissiyotіңizda aytib, bek yerga aytib bo'g'icha.
Ha. Mirkamiljon, hozir aytgan mush naqshingizdagi ma'nosini o'zingiz to'liq tushunamsiz? Ha. Nima ma'nosi? Anam chiroyli. Ishqilib onam chiroyli. Sizning anangiz chiroyliqmi, chiroyli emasmi? Chiroyli. Ay, bugun kelgan shu anangiz chiroyliqmi yoki anangizning do'sti chiroyliqmi? Chiqlis chiroyli. Agar ikkisidan birini tanla deb turvasak-chu. Unmayman. Unmayman, ketmayapsan demamsiz. Yaxshi Mirkamiljon. Keyingi bosqichlarda texnik suhbat ilishtirishing bo'lamdi. Bo'ldi. Qani, marhamat. Qani, marhamat. Qadrli ko'rmanlar, endi sakimizga chiqadigan bo'lsa bizningki Ko'kran oilasi. Qani, marhamat. Marhamat. Ajoyib sizlarni. O'tiblar. Qo'ng'iroqdek bir qiz chiqdi bu yerga. Yaxshimisiz? Yaxshi. Ismingiz nima? Nadira rahmat. Nadira, necha yosh kirdingiz? 5 yoshga. 5 yosh kirdingiz. Bizga kayningizga oila a'zolaringizni tunishtirib qo'ying, ha? Ma'qul. Miya bo'lsa dadam, ismi Rahmat dadam. Miya bo'lsa mening opam, ismi Soniya opam. Sizlarni qarshi olamiz. Sizlar nereden keldinglar? Ko'rildi. Ko'rildan keldinglar, jiroq yerdan kelibsizlar. Programmamiz qatnashish uchun sizlarni qizg'in qarshi olamiz. Bugun shunday chiroyli yasinib kelibsiz. Bir yerlaringizda qo'ng'iroqning ovozlari chiqyotdi. Qanday soat umri yeb keldingiz? Usul. Usulab keldingizmi? Undaqda usulingizdan birlikda uzrnaylimi? Qani, marhamat. Marhamat. Osman koyup kilonlar, aldırınlar, küçükmanlar, düşman bulup bir kapirınlar. Odamda bak, etleşeka, kaşka Osman koyup kilonlar. Rekar kadımdım, vazgeçtirena, sesini beni day. Rekar kadımdım, bana kara bekildim, sizce kara beni day. Rekar kadımdım, vazgeçtirena, sesini beni day. Rekar kadımdım, bana kara bekildim, sizce kara beni day. Deskanda, tulasımsa, ne bildim o ipirler. Tapni ilim, tutta çilim, nakşisini beni day. Deskanda, tulasımsa, ne bildim o ipirler. Tapni ilim, tutta çilim, nakşisini beni day. Rekar kadımdım, kasni şkırına, sesini beni day. Rekar kadımdım, bana kara bekildim, sizce kara beni day. Rekar kadımdım, kasni şkırına, sesini beni day. Rekar kadımdım, bana kara bekildim, sizce kara beni day. Rekar kadım, oy yeke kadım. Rekar kadım, laka kadım. Rahmat. Chiroyli o'ynab berdingiz. Shuna chiroyli o'ynab berdingiz bu usulni kim o'rgatib qo'ydi? Muallimim. Muallimingiz o'rgatib qo'ydi. Bugun muallimingiz kelmabdi-da. Xili yaxshi tayyorlab qilibsiz, xili uzun tayyorlab qilibsiz a? Qancha kun tayyorlab qildingiz? 2 minutmi? 2 minut. 2 minut tayyorlab qildinglarmi? Shunda tez tayyorlab qilibsiz-a? Birdan o'rganib olgansiz usulni. Oblajoqingiz bir usuliga xeyli vaqt tayyorlab qildi, 2 oygacha. Ben dedim 2 oygacha tayyorlab qilibsiz, 2 minut bunda o'ynayotgan bo'lsangiz, bak yomon ekansiz. Mendek bo'g'ichi usul degan titbatlarkin chiqarib ketasiz. Yaxshi turishingmi? Ha, keyingi bosqichlarda texnik g'ayrat qilib, texnik jiq suhbatini chiqtirishing bo'lamdi. Ma'qul. Marhamat. Qadrli ko'rmanlar, biz keldik sayfimizni nihoyat o'sh holda oxirlashtirib oldik. Barliq kichik do'stlarimiz bir-birisiga qaltis bir-birisini sarf qilganda, albatta oxirgi natijani chiqaramiz. Bu sayfimizda natijasi eng yaxshi bo'lgan do'stimiz bo'lsa, bizniki Ko'kran oilasidagi umaq chiroyli qiz qiling. Marhamat. Marhamat. Suhbatingiz yaxshi bo'lganligi uchun programmamizning tunji sahifasidagi mukofot ilish fursatini qo'lga keltirdingiz. Xo'sh bo'ldingizmi? Yaxshi, unda bo'lsa. Safda qiling. Marhamat. Marhamat. Mesela eli payda kamrak ekan, ha? Yanla uyan qila amroq emas, uyg'onishga ham amroq ekan.
Xinjiang ilip ve medeniyet fen texnik şirketi işlep çıkargan oyun bilen sova çıkarışta reşirilgen tötti ilipesi. Mübarek olsun. Merhamet. Ekran aldırki kadirlik görmenler. Tüvenik sahibimiz bolsa, başlaşaylı. Bu sahibimizde 3 kişilik dostumuz özara musabıqa uçudu. Musabıqımızdan qayısı bolsa, səhnimizdeki sol tarafındaki bu orunda nurgulgan sabırlar var. On taraftaki sivatnaşlar nurgulgan küçük oyuncuqlar var. Kichik do'stlar bu serilma taxtining ustida tüp-tüz yetib, sabrni dumbisiga qo'yib, serilma taxti orqali serilib, sahnimizning o'ng tarafidagi ash dastonchiga sabrni soladi. Anadagi shu yerda birlikda sevatnashidagi o'yinchiqning birini elib, yana o'xshashni dumbisiga qo'yib, o'xshashlar serilma taxtining ustida yetib turib, bu chetga akab, bu o'ringa ana shu o'yinchiqlarni jig'di. Belgilan vaqt 2 minut. 2 minutdan ichida kimning jiqqan o'yinchiq va sabr soni eng jiq bo'lsa, shu guruhdagi kichik do'stimiz yenggan bo'ladi. Unaqdan oldi bilan ko'kroq aysi Nadira, marhamat. Nadire düşeniniz-go? Onda bolsa 2 minut vaqt hesaplash rasmiy başlandı. Başlan. Vaqtınız to'shdi. Vaqt to'shdi. Nadiraniki jiqqan sabr soni 1, o'yinchiq soni faqat 1 talla. 1 talla sabrda bitta o'yinchiq bo'ladi, chaqasi. Marhamat. Endi Qizilrang ailesidan Mirkamiljon. Hamsi musobaqamiz rasmiy başlandı. Ha. On, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vaqtınız to'shdi. Uf, erkakdan da. Muslimaniki sabr soni 2, o'yinchiq soni 1. Hamsi musobaqa rasmiy başlandı. İki, bir. Vaqt to'shdi. Mirkamiljoniki sabr soni 3, o'yinchiq soni ham 3. Unda yaxshi, demak bizdagi bu bosqichda natijasi yaxshi bo'lgan do'stimiz Mirkamiljon bo'lib qoldi ya. Bir siz tas qoldingiz, qayriqlab chiqib bo'ldimi? Lekin sizning qizlar qaragani jiqqa sabr soni bilan o'yinchiq soni. Unda bizdagi so'g'atiraymiz, o'zingiz yoqtirgan so'g'atni bir nab chiqing. Ha, yaxshi. Mirkamiljon yoqqa. Mirkamiljonning tanlagan so'g'at bo'lsa, Jonim degan oldirash yigitsiz. aldırmay, musobaqani so'g'atlar aldırmaymi? Shundaymi? Mirkamiljonning tanlagan so'g'at bo'lsa, Xinjiang Serikchilar jamiyati an'anaviy sehrgarlik klubi ta'minlagan bir yurish sehrgarlik. Muborak bo'lsin.
Ekran altındaki qadrli ko'rman do'stlar, bizning aniq sayfimiz bo'lsa, Sehrgar. Biz bu sayfimizga Xinjiang serichilar jamiyati MMC Sehrgarlik klubidan Abduvali Alini alohida taklif qilamiz. Qani, Abduvali sahnimizga. Marhamat. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Qarshi olamiz. Xush geldiniz Abduvali. Assalomu alaykum ekranlik ko'rmanlar. Abduvali Alining namalaga o'tib salam. Qarshi olamiz. Alda kichik do'stlar sayfimizga qolamdiq. Raqilonlar. Sehrgar akanlar bilan birga sehrgarlik mahoratlarini o'rganamiz. Kichik do'stlar, men qo'lim kelib o'qamsizlar. Bilezik. Cho'ng bilezik ya. Qaralam men nechta baka birlik sanab qilyapman. 1 2 3 4 to'rtal bilezik baka shunab qo'y. Tutib tekshir bakar va bu. Odatda kimga biror to'shiklar bormi-ki, yoki ajroq yerlar bormi-ki? Misha, uni ajratib qarab ajlarmi-ki ya? Ha, bunday qara. Endi 1 2 3 desam, shekilli. Tekshir bakar. Misha chiqara olsang, sen mukofot berma. Chiqara olamsan? Chiqara oldingizmi Mirkamiljon? Chiqara ha? Bundan qaranglar, menga sizga yaxshi tutib beraman. Matam tutib beraman. Cham tutib beraman. Ha, 1 2 sen qo'lingizda. Ma chiqamdi? Chiqmaydi. Chiqmaydi, lekin qo'lingizda. Voy chiqdi. Yamar qilib beray, undan qaranglar. 1 2 3 sen kirgizda. Endi mana shu kishini kirgizib baqilay, ha? 1 2 3 sen kirgizib Ana qanaqa qilmaysiz? Qaranglar, birdan buni chiqirdi. Bital chiqdi va chiqdi. Axir birisini asta pilab qo'ygan. Sa. Niye qaldingiz? Sehrgarlik o'rganganlar bormi endi? Ba. Sizlar buni o'ynab beray, endi Bormi? qo'yay, ya. Nega? Ba. Mana nima o'qamsizlar? Jip. Jip shunaqa cho'ng jip, ha? Mavju. Evet. Ko'rda. Alama jipni men ko'rdim, bundan so'ng o'tkazay. Ko'ralasizlar-ku? Ha. Endi mana buni chiqqanlar cho'ng chiqqan masalan. Hozir bunda alat chiqmaydi-ku bundan ichidan. Ha. Ha? Buni hozir mishin chiqmay turib, mishda saqalat buni chiqarib etmoqchimiz ichidan. Sal boshlab qo'ygan masalan. Ha. Lekin men bunda chiqaraysam men ko'rchu, sizlarga o'xshash qizilcham qizil bo'ldi. Shu buni yeb qo'yishim kerak. Yeb qo'yib turib buni chiqaray bo'lamdi. Bo'ldi. Qaranglar. Hozir chiqirmaymiz. Asta çıkmadı bu, ha? Sana çıkıp oldu ya. Ha? 1 2 3 sana. Kiralar bu. Jitilmagan ekolaslar chiqibdi bu, ha? Bu qanday chiqqandi? Qana chiqqanda bildinglarmi? Bilmadim. Deganlar bormi? Ba. Ha, buni qilishimi oddiymi? Qanaqa qilsizlar deganda, old bilan tayyorlik qilasizlar. Tayyorlik qanaqa qilsizlar deganda 2 tal o'xshab ko'rdi, 2 tal tayyorlasizlar. Ha. Ana keyin buni gaz qilib qatlab, mayan tarafini kesib olsizlar bunday qilsa. Qaychini hargiz o'zinglar ishlatmanglar. Ota-onalar bilan birga ishlatinglar, bo'lmasa quloqlarni kesib olsizlar. Mana alat chiqdimi? Chiqqandan keyin buni birini qatlab, asta alatda yenganglar olsizlar. Şuna sehrgarlar asosiyat o'zi yana eski deganda. Yenganglar savilab, erkin tursanglar bo'ldi. Apaytam o'xshat boshlaganda mana bu yoqda o'tkizsizlar. Mana tutib qo'yib, mana xijil bo'ldi deb qo'yib, mana yeb qo'ydim-ku. Qanday men yeb qo'ygan qanaqa qildim desanglar, mana astag'al jitib, mana qatlab, mana yengam tiqib qo'yganni ap, men yoqda ikkisini almashtirib, mana menga savatdim. Shu bilan ilmiy yolg'onchilik ekanda. Rahmat Abdali, rahmat bizga aytib qolsiz bo'lgan sehrgarlik ma'rifini yutib qo'ydingiz. Rahmat armag'aysiz. Rahmat. Teşekkür. Ekran oldidagi qadrli ko'rmanlar, navbatdagi sahifamiz bo'lsa, kim aqlli?
sahifamizda 3 kichik do'stimiz savollarga javob berdi. Dastlabda bir savolga o'z javob berdi. Keyingi bir savolga o'z faqat javob beramigan ahvolasida ota-onasidan yordam so'rasi bo'ldi. Undaqda eng oldi bilan Ko'kran oilasidan Nadirani taklif qilamiz. Marhamat. Nadiraning birinchi savoli rasmga qarab turib javob berish savoli. Qani. Marhamat. Mogoni qanday sizdiganligini bilamsiz? Mana bu xil usul bilan sizga avval miyarni, anadagi astini, anadagi ichidagi kamiyallarni bilasizga. Undaqda siz bizga mogoniga sizish rad tartibini ichidagi chamarga to'ldirib bering. Mushu mogolarniki qaysi birinchi bo'lib sizibdi, qaysi ikkinchi bo'lib sizish kerak, qaysi uchinchi bo'lib sizish kerak. Mishaga mushu rad tartib nomerini yozibsiz. Tushundingizmi? Yaxshi kuzdan avvalo. Birinchi bo'lib to'xtang, birinchi bo'lib qayerda sizish kerak, birinchi bo'lib ikkinchi bo'lib nerda sizish kerak, ash undan ko'rsatib ananiki to'shqizing, ha? Davsam birinchi deb yozasiz. Izang. Ikkinchi bo'lib qaysini sizdi? Ha, undaqda shayni deb yozamiz. Ha. Shu bo'libku. Ikkinchi bo'lib qolgan tubaklarni sizga bo'lsa. Yaxshi. To'g'ri bo'ldi. O'lchamlik usulni istadingiz. Nadira, savolimga diqqat qiling. Ikkinchi savol, menga qarang, men qaramay. Bu savolga o'zingiz javob bersangiz texi yaxshi. Agar o'zingiz javob beramisangiz, ota-onangizdan yordam so'rasangiz bo'laverdi-ku. Poyezni bilsiz-ku? Poyezning bundaq roli bormi yo'qmi? Roli deganim bundaq imroq funksiyon Maşayda aydigan vaqtimiz bormi? Mashinaning roli bormi? Poyezdning bormi yo'qmi? O'tirib baqamadingiz yo'qmi? O'tirib baqqan. Lekin siz shofir aydigan kabinga kirib baqmagan, shundami? Andan buning roli bormi yo'qmi? Poyezdniki. Yo'q. Jazmlashtiramsiz yoki so'rab kelamsiz? So'rab. Chaqam bering, ha? Sağlamaz to'g'ri bo'ldi. To'g'ri hamda odatda poyezdning rol bo'lmaydi. Chunki poyezdda asosan bir yo'nalish bo'yicha ma'noda, ya'ni qanday yo'nalish bo'yicha ma'noda endi oldiga ham keyinga. Oldiga iliq qilgan vaqtimizda, masalan biz relsga o'tmoqchi bo'lsak, hargiz bu rol qarshi o'tmaymiz. Biz kontrol supsi orqali aloqa qilib, relsning o'rnini o'zgartirish orqali poyezdni shu yo'lga boshlaymiz, xuddi suv boshlaganday. Shuning uchun poyezdning roli yo'q. To'g'ri javob berdingiz. Nadira, ikkinchi savolimizga natiq javob berdingiz. Muborak bo'lsin. Keyingi saytlarda davomli xayrat qiling. Ularda bir kulaydigan bahramkin bo'lsiz. Bir kulaydigan. Xushal-xuram o'ynaysiz, o'ynag'ili keldingiz bu yerga. Bularda baghcha bu, ma'qulmi? Ha, yaxshi. Baghchaga borsangiz haqiqat o'ynaysiz-ku. Bu aql baghchisi bu baghcha. O'ynag'ili keldingiz bu yerga, ma'qulmi? Marhamat. Endi saytimizga Qizilrang oilasidan Mirkamiljon taklif qilamiz. Qani, marhamat. Mirkamiljonning birinchi savol o'xshashlar rasm qarab turib javob berish savoli. Rasmdagi kichik hayvonlarning bir parchasi kam bo'lib qolibdi. Ya'ni bir monja hayvonlarni ko'ryapsiz-ku. O'sha hayvonlarning kam bo'lib qolgan taraflarini siziq orqali tutashtirib bering deydi. Jami 5 hayvon bor, 5 hayvonning kam qolgan ma'lum tarafi bor. O'sha 5 parcha rasmni qaysiga to'g'ri keldi, o'shani tutashtirib bering. Bugün kısmet ora. Asamiz to'g'ri bo'lsinmi? Muborak bo'lsin. To'g'ri javob berdingiz. Marhamat. Pomidor mevami yoki ko'ktatmi? Meva. Pomidor mevami yoki ko'ktatmi? Ko'ktat. Zali ko'ktatmi mevami? Meva. Mevami ko'ktatmi? Meva. Mushabingizni ching turamsiz yoki ota-onangizdan so'rab boqamsiz? Ota-onamni so'rab qo'y. Ha, so'rab bering. Qana. Meva ko'ktatmi ko'ktat. Meva ko'ktatmi meva. Ko'ktat. Nimaga? Ko'ktat. Ha, to'g'ri bo'ldi. Pomidor uchun ko'ktat turiga tayyorlab bil oldingizmi? Ha, endi keyingi vaqtga g'ayrat qiling, ha? Qani, marhamat. Endi saytimizga Tahir Hamut Muslima. Marhamat. Muslima birinchi savolingiz so'zga qarab javob bergan savollar.
Musima. Bir bala bir tal to'shqan sizibdi. Siz to'shqan sizishning rad tartibi bo'yicha kichik chambarga rad tartib nomerini yozib bering. Avval to'shqanning narini sizimiz, anadagi narini sizimiz, eng oxir narini sizimiz, tugan joyi qayerni sizimiz shu tartib bo'yicha bizga mishaga sonini yozib bering. Birinchi to'shqanning narini sizimiz. Odan qarang. Odan ko'z to'ng, ha? Oldin hammasi ko'z qarang. Marasimga qarang, marasimga qarang, marasimga qarang. Eng beshdan narini sizimiz. To'shqanni ko'z to'ng, chambarni emas to'shqanni. To'xtang, siz birinchi sizg'ayaga 1 deb yozing, ikkinchi sizg'ayaga 2 deb yozing, juma. Masalan, mana qancha jo'p siz bu? Unda siz 5 deb yozib qo'ying. Ha, 1 deb yozmabsiz, 5 deb yozmang. Oldi bilan biz to'shqanning beshini sizishimiz kerak. Ma'vu birinchisi bo'lishi kerak. Sizdan 4 deb yozgansiz xato. Undan keyin to'shqanning qulqini sizishimiz kerak. Ma'vu 2 bo'lishi kerak. Sizdan beshida 5 keyini 1 deb yozgansiz xato. Uchinchi bo'lib to'shqanningki badanini sizishimiz kerak. Men 2 deb yozgansiz xato. Eng haqida to'shqanningki quyrug'ini sizishimiz kerak. 3 deb yozgansiz xato. Demak, bir nim to'g'ri yozmabsiz. Ikkinchi savolingizni g'ayrat qilamizmi? Muslima sizdan ikkinchi savolingiz. Mikrofonni eling. Avval yaxshi o'ylab boqing, agar javob beramasangiz ota-onasidan yordam so'rasangiz ham bo'ladi. Hayvonlar ichida qaysi hayvon odamga eng o'xshaydi? Jazmlashtiramsiz? O'zingiz degan to'g'ri deb qaramsiz yoki Ota-onadan so'rayman. Ha, mayli. Ota-onadan so'rab jazmlashtirib kelamiz, ha? Ala. Qaysikan? Maymun. Ha, to'g'ri javob berdingiz. Albatta o'zingiz to'g'ri javob bergandingiz. Muborak bo'lsin sizga. Ikkinchi savolga to'g'ri javob berdingiz. Rahmat. Xo'sh, qadrli ko'rmanlar, bu saytimizda 3-chi kichik do'stimiz savol javob berib bo'ldi. Natijasi yaxshi bo'lgan do'stimiz bo'lsa, bizningki ko'k rang ailasi bilan qiz rang ailasidagi kichik do'stlarimiz qiling. Marhamat. Marhamat. Sizlarga o'xshashlar bizning sovg'at rayonimizdan sovg'at ilish fursati beramiz. Qiling, beringlar. O'zingizlarga yoqtirgan sovg'atni eng tez suratda talab chiqinglar. Ha, kelinglar. Bu ishkili kichik do'stimizniki tanlagan sovg'ati bo'lsa, Xinjiang vallahi xalqaro so'zga shirkati ta'minlagan bir yurish. O'yinchi yo'q, muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Davom ettirishinglar. Qadrli ko'rmanlar, andik saytimiz bo'lsa, kichik cho'lpan. Qani bizga qaysi kichik cho'lpanimiz qandoq san'at namunalari olib keldikin? Birlikda o'zinlaylik. Qani, marhamat.
Ekranlarga qadrli ko'rman do'stlar, biz aniq sayfimiz bo'lsa, tajriba ishlaylik. Biz bu sayfimizga o'xshashda Ürümçi shaharligi to'liq o'tir maktabdan biz amroq bizga har sonda yangilik mazmunlarni olib kelgan Marigul muallim alayda qildi. Xush kelibsiz muallim. Yaxshimsiz. Qarshilamiz muallim. Bugun bizga qanday tajriba ishlab bermoqchi? Bugun men bolalarga oddiy usulda bo'lgan shamni o'chirish usulini o'rgatib qo'ymoqchi. Undan bo'z oldi bilan bir bolalar bilan paranglashib boqaylik. Uyinglar tug'ilgan kun kutib boqqanmi? Tug'ilgan kun kutib boqqanmi? Ha. Shamni o'chirib boqqanmi pulab? Ha. Undan bo'z bugun shamni o'chirib boqqanmiq. Vallahi bek oson tuyuldu bu ish. Pulab o'chirgansiz. Ben yaqin kelsangiz bo'lmaydi, chunki bu o't bo'g'ash yaqin kelsangiz bir kuya qoldi. Pulinga. Yaxshi, siz o'chirib yetdingiz, shunday qo'bak puyuldingiz. Undan bo'z bu qizchaqni o'chirib boqamsiz. O't yaqin kelsangiz bo'lmaydi, lekin siz yaxshi suratdingiz-ku. O'tgan sig'inchalik yaxshi. Yaqin kelolmang. Da, o'tga yaqin kelsak bo'lmaydi. Turing. Yaxshi. Uni bo'z biz o'chirib boqdik, hamda arada biz tug'ilgan kun o'tkazgandan cho'qim o't bilan bolalarning oraliqda ma'lum oraliq bo'lish kerak. To'g'ri. Aradan keyin oraliq bo'lganda bolalar bek kuchimizmi? Arada o't o'chiramaydi, cho'qim bek kuchash kerak emasmi? Uni bo'z qanday kuchimay turib, oraliqni saqlab turib, shamni o'chirgil bo'ldi deganni. Bugun biz tajriba orqali bolalarga sinab bersam, uni bo'z o'xshashlar hamda ma almashtiray. Va bekroq yanida anan qaraganda. Mayandığı. Amda avval men o'xshashlar bolalarga o'xshash, hech qanday narsa ishlatmay turib pulab boqaya. Men sujratdim-ku. Yana yandırayli. Uni bu siz aloq saqlang, Endi plan. Yaxshi. Beshirib pulganda nima ish o'chiramidingiz, bilamsiz? Kuchimidingiz shunaqo? Ha. O'lik javob bering. Keyin nima ish o'chiraldingiz? Choftan. Chiqib qo'ldingiz shunami? Yaxshi. Maqul beshi tushirgan-ku. Muslima aldırmay o'chirib ekan. Bir yomon ekansiz-ku. Endi undan bo'z abaytin degandek, oraliqni saqlab qoldik, qanday bo'z bolalarni kuchimay, jabodatmay o'chagil bo'ldi desak, mana bu qo'limdagi narsalarni tunish bilsak, bolalar siz buni ko'rib boqammi? Ko'rib boqammi bu narsani? Ya. Çiçimlikler şişesi. İçimlikning shisi shunaqa o'shunga o'xshamdi ekan. Shunga o'xshamdi. Ana kendi biz sutaga vaqtlarda sizlar arada suvni to'kilib ketmasin deb, beshida qutining ichiga mani qo'yib, uning keyin ustiga bir narsa qo'yib berdik. Biz buni parka deymiz. Parka. Unda biz oilada parka bo'lishi notayin. Lekin biz men birdamdan keyin qog'ozli parka yasab bersam, shu bo'yicha sinsoq bo'ldi. Oldi bilan ma'lumotni sinab beray. Endi bu yerda ikki xilodis bo'ldi. Obdan qaranglar vallahi, beshida. Men udul to'ldim-ku. Men mana pulab boqay. Orlig'im o'xshash-ku. O'chiraldimmi? Yo'q. O'chiraldimmi? Yo'q. O'chiraldimmi? Yo'q. O'chiraldimmi? Yo'q. Qana farq bo'ldi, ikkisiniki bilan oldinglarmi? Qaysini boqamdiq? O'xshashlarmi, yana bilayman-ku. O'xshash kuchli pidaysiz shuni. O'xshash kuchli pilayapman. Mana qanday. Demek ki siz çoğunu ağzınızı tutup durgan vaqtingizda kuchsal kuch kerak bo'ladi-da. To'g'ri. Chiqqan yerga endi bu yerda havo gibi bo'ldi-ku. Endi bayqisini tushuntirib qo'ysam, mana mana qaranglar. Men bu yerdan pulganda havo bu yerdan chiqdi shunaqo. Shig'ilgan yerdan kirdi, bu yerda havo chiqqani qanday bo'lyapti? Bu havo chechilib ketdi-ku. Havo chechilib ketdi. Shuni chechilgan havoninki besim bo'lmag'achqa shamni o'chiramaydi. To'g'ri. Tushuninglarmi? Lekin agar men mani almashtirsam, men havo pulgan vaqtida men kengri yerdan puldim. Bütün havalar bir şey kirdi-ku. Endi men pulsam, havoning hammasi yig'ilib bir yerdan chiqadi. Bu vaqtda men shamninki yolqinga tekkan havoning besimi cho'ng o'g'ashqa. Shuni bir pulsamlar men o'chib qildi demoqchi-ku.
Tushunamı? Tushundim. Unda bolsa biz uyda mana parklarni topmoq tez shunaqa. Tug'ilgan kun o'tkazgan vaqtida unda bo'lsa buni parklarni nereden izlab yuramiz. Buni izlashning hojati yo'q. Uyimizda faqat qog'oz bo'lsa-lam, qog'ozdan foydalanib mushaqil shaklda ya'ni bir og'zi kengri, yana bir og'zi kichik qilib yasaqla bo'ldi. Unda bo'lsa bunu qanday yasaymiz desanglar? Mana o'xshdimi? O'xshab qoldi. O'xshab qoldi-ku? Ma ig'izi kichik, ma ig'izi cho'ng'u. Unda xo'sh mashinani bir sinab baqamdiq. Oldu. Ya. Mer turib ya. O'shdimi? Yalqondagi o'zgarish olmadı ya. Ne basa? Facebook'ga bulardinglarmi? Shu uyda uxlab ketib qolgan vaqtda agar shamni bak uchramay qolib qolganda yoki o'sha qolganda qog'ozdan foydalanib o'zinglar parka yasab o'chirsanglar bo'ladi. Rahmat, Marigul, mana shuni oldik. Nayt yaxshi bo'lgan. Qattiq bo'lgan bir tajribani bizga tushuntirib qo'ydingiz. Sarmag'ay ismallar rahmat. Allohim rahmat. Ekran oldidagi qadrli ko'rmalar. Tuvaning saytimiz bo'lsa, billa o'ynaylik. Bu sayfimizda barliq kishi bo'lsa, otalar bilan birlikda bizning musobaqa turimizga qatnashadi. Bizdagi o'yinimizning qaysi bo'lsa, sakimizning so'l tarafidan nurg'ulgan to'plar bor. Shu to'pni navbat bo'yicha balisi, apsi, dadisi shu navbat bo'yicha tizig'i qisib turib, sakimizning o'ng tarafidagi bu ko'lchakning ichiga tashlaydi. Berilgan vaqt 2 minut. 2 minutdan ichida kimning tashlagan to'p soni eng jiq bo'lsa, shu guruhga yenggan bo'ladi. Unda holda bilan ko'kramasi taklif qilamiz. Marhamat. Marhamat. Amsa diqqata. 3 2 1 boshlandi. Sekiz, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Vaqt o'tdi. Ko'kran ailesining erishgan to'p soni bo'lsa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tal to'p. Muborak bo'lsin, 6 tal to'p sizlar. Hoş, ne bo'lsa, qizlarning ailesi musobaqa rasmiy boshlandi. Üç, iki, bir. Atlatacak kaldı. Kızı diye. Kızların ailesinin top sanı olsa 2, 4, 6, 8, 9 top. Barak olsun. Barak olsun. Hoş, endi saytimizga Serixran ailesi, qani marhamat. Nabısa Serixran ailesi sizlarga utuq tilaymiz. 10 top ilib mukofot fursatini cho'qim qo'lga keldinglar. Bulamdi? Unda bo'lsa 2 minut vaqt hisoblash rasmiy boshlandi.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vaqt tashab qoldi. Ana bo'lsa, Serqiron oilasining 90 sanab baqayli. Serqiron oilasining 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Qizron oilasi bilan Serqiron oilasining tang bo'lib qopti va unda biz birlikda Qizron oilasi bilan Serqiron oilasiga Mirkamiljon bilan musiqa ishkasi mukofotlaylik. Kelinglar bola. Ha. Barak bo'lsin. Sizlarni o'zinglar yoqtirgan soatni so'g'atirasiz. Muslima qizniki tanlagan so'g'iti bo'lsa, Xinjiang aziz xalqaro so'lchak shirkati ta'minlagan bolalar kiyimlari bilan bir yurish tatbiqlar. Mirkamiljonning tanlagan so'g'it bo'lsa, Xinjiang ilm va madaniyat fan tahlil shirkati ta'minlagan ingliz bilan o'yin biladigan tekki. Barak bo'lsin. Marhamat. Ekran oldidagi qadrli ko'rmanlar, tuvanlik sahifamiz bo'lsa, haftada bir hikmat. Xo'roz bilan bo'ri. Bir bo'ri daraxt ustida o'ltirgan xo'rozni ko'rib, uni aldab yemoqchi bo'pti-da, asta daraxtning tubiga kelibdi. Ey, xo'roz, men sana bir xush xabar keldim. Yaqinda hayvonlar bilan qushlar orasida bir-biriga qarsanmaslik, bir-birini bo'za qilmaslik, bir-biri bilan inoq o'tish to'g'riliq to'xtam tuzildi. Endi burunqidek bizdan qo'rqmasami bo'ladi? Yerga tush, do'st bo'laylik, debdi bo'ri. Xo'roz bo'ridan hech qachon vafo kelmaydiganligini yaxshi bilgachga chandurmay. Bo'ri do'stim, so'zingning rostligiga ishonaman, lekin azroq ta'xir qilib tursang, seningdan boshqa yana 2-3 og'inam kelib men xabar qilmoqchi edi. Ularmi hozirla keladi. Shuningdan keyin men tushay, hammamiz birga o'ynaylik. Bo'ri xo'rozning bu so'zini anglab, ikki it yetib kelsa, o'zining tushirganligini o'ylab, quyruqini qisqan peti ketibdi. Hey og'ina, nima ish qilqatsan? To'xtam tuzildi deb atatding-ku. Aldamchining quyruqi bir tutam, deb varqirabdi xo'roz. Şirin bulaktın Bizbek amraq bu bambuk Ormanlarda ünmeydu Çok şirin bulaktın Yemegenler bilmeydu Eqil birer güç birer Kesim kesim bambuklar Tolar şunla bambukla Bizi sonka yançuklar Eqil birer güç birer Kesim kesim bambuklar Şirin bulaq bambukları ve xurustikleri. Ekranatki qadrli ko'rman do'stlar, Şirin bulaq aqlbas programmamizning bu sonimi oxirlashadi turyapti. Uchlik kichik do'stimizning shifasi bir-birisini yaxshi bo'ldi, ablajon. To'g'ri dedingiz Zumrat. Biz bolalar bilan, ota-onalar bilan nayt xushal program o'ynadik. Bir sahifada Muslimaning ifodasi yaxshi bo'lsa, yana bir sahifada Mirkamilning, yana bir sahifada Nadiraning ifodasi yaxshi bo'ldi. Bolalarimiz bir-birini aqlli ko'rsatmasin, ota-onalarning va bolalarning programmamiz qadam tashrif qilganiga, bag'chimizga mehmon bo'lib kelganiga ko'p rahmat aytamiz. Sizlarni yana bir qarshi olganligimizni bildiramiz.
Rahmat, amanlar japa çekdinglar. Albatta bu saat programımızda barliq kichik do'stlarning ishbasi bir-birisini yaxshi bo'ldi. Ishbasi ko'nalik yaxshi bo'lgan do'stimiz bo'lsa, bizning qizarang oilasidagi Mir Kamiljon Ali muborak bo'lsin. Mir Kamiljonning opasiga Xinjiang o'ziga so'chak sherik ta'minlagan bir yurish kirim buyumlarini sovg'a qilamiz, qabul qiling. Muborak bo'lsin. Sabah badanida. Mir Kamiljonning opasining do'stiga bizniki Xinjiang Alqib Bio Pantexnik sherik ta'minlagan Gul Jamila markali sovg'atlik chiqqan sharifni qabul qiling. Aqalli sigit Mir Kamiljonga bo'lsa Xinjiang ilib va madaniyat Pantexnik sherik ta'minlagan o'yin o'ynash bilan savod chiqish o'zaro birlashtirilgan ko'p tilli tibbiy ilibasi qabul qiling. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Ancha so'g'itimiz bo'lsa sherim bilan aql baxsh programmamizniki chempion oltin medali muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Hamut qutlaymiz sizga. Albatta bizniki ikkinchi darajaga erishgan Muslima bilan Nadira qizg'i bo'lsa, Xinjiang Alumit Bio Pantexnik sherik ta'minlagan bolalar va o'quvchilarning immun kuchini oshirib, asl iqtidorini yaxshilaydigan Alyul ala ichimikidan bir qopda mukofot beramiz. Qabul qilinglar. Muslima bilan Nadiraga muborak bo'lsin. Ishqillarni bo'sh kelmadinglar. G'ayet yaxshi joriy qilib o'zinglarni siz bitta so'g'at bersangiz, sizningla Muslimaning aqlli sog'lom bo'lishini, o'zingizlarga Alyul alani hamroh bo'lishini muborak bo'lsin. Alyul ala siz uchun. Assalomu alaykum. Ekrandagi ko'rinma do'stlar, hammanglarning mush vaqt xayrlik bo'lsin. Men Qashqardan balamni mush aql baghchisi programmada qatnashtirish uchun olib kelgan edim. Nurg'ulg'an mukofotlarga erishdik. Bundan keyin balamni texmo yaxshi tarbiyalab, yaxshi natijalarningki qo'lga kelishini umid qilaman. Xo'sh, qadrli ko'rman do'stlar, sherim bilan aql baghchisi programmamizning bu soniy vaqt munosabatlab mushada oxirlashdi. Programmamizning texmo rangdor va sarxil mazmunlari kelasi sonda huzurlaringizda bo'ldi. Kelasi sonda ko'rishamiz, bo'linglar. Xayr xo'sh. Xayr xo'sh.